ovqatga boshida ruxsat beruvdi, keyin anaqa yurak ozgina qiynalgan uchun yana taqiqlab qo'yishdi. Nadinaxon, nima bo'lyapti? Nimaga san kasallar ko'rsatmayapsan, deyapti. Endi baxtli holat bo'lib ko'ryapsiz. Boshida biz borganimizda yuragida katta ishiq bo'lgan. Shu ishiq nima bo'lgan? Bu ishni operatsiyani aslida 6 yil oldin qilishimiz kerak edi. Shuncha vaqt o'tib ketdi. 6 yildan beri qilolmagan ishimiz mana 1 oyda amalga oshdi. Allohga shukr. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, hurmatli obunachilar, sog'misizlar, salomatmisizlar. Barchaga xayrli kun, kuningiz xayrli bo'lsin. Azizlar, juda ko'pchilik Madinaxonni so'radi. Endi qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Hozir yana chiqib ketyapmiz. Onalarni chaqirib shu Madinaxon haqida bir qisqacha ma'lumot olishga harakat qilamiz. Bu yerda juda ham rejim qattiq, ruxsatlar berilmaydi kameralarga, chunki reanimatsiyada hali ham. Shuning uchun qo'ldan kelgancha ozonalarni chaqirib, olib chiqib, qo'ldan kelgancha suhbat qurishga harakat qilamiz. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Shunday qanda holat qanaqaligini hozir o'zlaring eshitasizlar, bilib olasizlar, Alloh xolasi. Mana hind do'stlarimiz birgalikda kelgan, qo'ldan kelgancha hozir harakat qilyapmiz shu onalarini telefon orqali bo'lsa ham chaqirishga. Mana shu yerda ozgina bo'lsa ham suhbat quramiz, endi qisqa bo'lsa ham qo'ldan kelgancha, chunki bu reanimatsiya bo'limi bu yerga mumkin emas, chunki doktorlar juda ham nazorat qattiq. Har bir kelayotganda infeksiya olib kelishi mumkin, butun ichkariga kirish mumkin emas deyishadi. Hozir harakat qilamiz. Kuzatib turing. Assalomu alaykum. Opa, tuzingmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Endi bekinib bo'lsa ham gaplashamiz, bu yerda ruxsat bermayapti. Qalaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Nima gap siz? Madinaxon yaxshi. Uncha yaxshi bo'lyapti, Allohga shukr. Ovqatga boshida ruxsat beruvdi, keyin anaqa yuragi ozgina qiynalgan uchun yana taqiqlab qo'yishdi. Bugun yana ovqatlanishga kam-kamdan yumshoq, nonsiz ovqatlar yeyishga ruxsat berdi. Operatsiya og'ir bo'lgan uchun yuragiga teginib, ancha anaqa katta operatsiya o'tgan uchun Камера. Доктор Гофран, спасибо вам тоже, дорогой. Ovqatlanishni yuragiga nabruska deb ruxsat bermayapti. Ham 5 kun anaqa ventilyatsiyada yotgan uchun bog' ham ancha o'pkasiga to'lib qolgan, shuni chiqib ketish kerak deb shuni kutyapti. Bog' ham ozgina bor o'pkasida. Gapiryaptimi? Nimalar haqida gaplashyapsizlar? Tezroq unga ketgisi kelyapti. Hali yurishga ruxsat bergan yo'q. Hali kislorodda. Kislorodda sekin-sekin, asta-sekin chiqaryapti. Ozgina-ozgina bir pas-pas o'ptiribdi. Hali buni telefon qiluvdingiz, ozgina men ham cho'chidim-da, qo'rqdim. Yana ovqatdan aqib qo'ydi. Qiynalibdi ekanda, endi ular anaqaga to'pga ulab qo'ygan shu aytib turibdi-da anaqa. Ichkaridan video olaldingizmi, olmadingizmi? Olishga kecha ozgina anaqa bo'zilipaga olib berdim. Hamshiradan kechqurun ruxsat so'rab. Kunduz kuni vrachlar aylanib kelib turardi, nima ruxsat yo'q. Kecha kechga bo'zilipaga bir minutlik kichkinagina video olib tashlab berdi. Xudo xohlasa, rahmatulla akam iltimos qilyapti. Bugun kechga yana rahmatulla akaga bolalar xayriya fondiga ham olaman. Sizga ham alohida ichkaridan olaman. O'zini holati yaxshimi? Yo'q, bizga ichkaridan video shart emas. Bizga holatini siz o'zingiz real aytib bersangiz bo'ldi. Holatini
Ko'ngilda chunki juda ko'pchilik so'rayapti-da mendan. Madinaxon nima bo'lyapti? Nimaga san kasallar ko'rsatmayapsan, deyapti. Endi battiy holatni o'zingiz ko'ryapsiz. Mana ichkarida turib, bitta xonada turib, siz o'zingizga ruxsat berishmayapti-da. O'shanga mana sizni ko'rib turishibdi. Hamma yaxshi insonlar, qanaqa gaplaringiz bor. O'zingiz shularni ko'ynalarni o'zingiz tinchitsiz, yana ham yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Faxriy va sahobatli insonlar, Ahona vlog kanal obunachilari, bizni ko'rib turgan Ahona vlog kanal obunachilari, biz yaxshimiz, alhamdulillah. Endi qiyin jarayondan o'tdi qizim. Shuning uchun birdaniga yaxshi bo'lib qolmaydi, deydi doktorlar. Sekin-sekinlik bilan, vaqt davomida asta-sekin yaxshi bo'ladi. Faqat vaqt kerak, ozgina kutinglar, deyapti. İnşallah, lekin holati yaxshi. Bemalol gapiryapti. O'zini tutib tura olyapti, birpas-birpas. Lekin ko'proq yotyapti. Ko'p o'tirsam mumkin emas, deyapti. Hali yurishga ham ruxsat bergan yo'q. Hali ham shlankalar turibdi burnida, vaqt bilan dorilarni berib turibdi. Endi bugun hozir ovqatga ruxsat berdi, ozgina. İnşallah, davolasa. Haligi boshida biz borganimizda yuragida katta ishiq bo'lgan edi. Shu ishiq nima bo'lgan? Birdaniga qaytib qolmaydi, chunki juda ham yurak katta ishib ketgan edi. Vaqt davomida sekin-sekinlik bilan qaytadi deb aytishyapti. Qaytishi kerak deb aytdi. Yuragi uchun ham muolajalar olyapti hozirda. Perevaskalarni bajarib turibdi. Hamshiralar baraka topsin. Vrachlar ham juda ham yaxshi qarashar ekan. Soatma-soat ko'rsatkichlar natijalarini yozib, atrofidan ketgan yo'q, aylanib kelib qarab turibdi. Sharoitlar juda ham yaxshi ekan. Ko'yingiz to'layapti doktorlar ishidan, qilgan ishidan. Yaxshi, hammasi juda ham yaxshi qarar ekan-da, e'tibor bilan qarar ekan. Bitadi, balg'am uncha ketavermaganiga xavotirib, juda kuchli antibiotik olardi, balkim bitta kam qilyaptimi deb kecha Madinaxonga iltimos qildim doktordan so'ra berishini. Doktor, bu shamollashmas, ventilyatsiya natijasida o'pkasini to'lib qolgan balg'am qancha dozadan berishdi, o'zimiz yuragini holatiga qarab me'yorda belgilaymiz. Xavotir olmasin, bolasi yaxshi, sekin yaxshi bo'lyapti deb aytishdi. Kamchiliklaringiz yo'qmi? Ko'nikib qoldilaringmi ovqatiga? Endi iloji yo'q, ozgina majburmiz. Ozgina qoldi. Istorxonam baraka topsin. Xabar olib telefonlashib turibmiz. Yaxshi qizlar. Endalik ko'pchilik so'rayapti, holatni ko'ryapsiz. Mana telefonda ham bekitib yurib, bir narsa qilib yura olyapmiz. Mana mash. Yigitlarga ham rahmat shu. Ertalab iltimos qilib degan bir narsa qilib yurib ruxsat olib, mana o'zingizni olib chiqishga harakat qildik. Endi o'ylayman, hamma duoda. Xudo xolasa ko'rmagandek bo'lib ketadi inshaalloh. Hali reanimatsiya hisoblanadi. Reanimatsiya yengilroq xonasidan. Lekin reanimatsiya xona ekan. Hali xonada o'tganimiz yo'q. Inshaalloh dushanba kunlarga o'tib qolsak kerak. Xudo xolasa yangiliklar kutib qolamiz. Kirsangiz bizning nomimizdan salom ayting, o'pib qo'ying, sani hamma kutyapti deying. Xudo xolasa. Boshqa kamchiliklaringiz yo'q, a? imkoniyatlar bo'lsa, lekin mablag'ingiz bo'lmasa ham juda ham qiyin ekan. Shu qosh ko'ziga qarab vaqtim o'tayotgandi. Alhamdulillah, Alloh yaxshi insonlarni ro'baron qildi, jo'natdi. Shularni kuchi, sa'y-harakati bilan shu operatsiyalar o'tkazdi. Shu insonlarga katta rahmat aytaman. Oilalarda tinchlik, xotirjamlik, sog'lomlik, so'rayman. Uzoq bo'lsin. Allohdan qilgan insonlarni dargohida qabul qilishlarini,
cennetlerden cennet eşiklerini açıp eşiklerini soruyma Allah'tan. İnşallah. Şu insanlar ki, kıyan ihsanlar başlarına sayabım olsun. Bütün umur dua demen. Min şuncalik yardım buladı, şuncalik halk kullak kuvvetliydi. Kütmegendim bu derecede. 6 yıldan beri kılalmayan işimiz bana. Bir ayda amalga aştı. Allah'a şükür. Şükür Allah'a. Aynen ana çıktılar yani. Ya kovalarınızı alıp çıkıyordular. Ahlanımız. Ruhsat vermedi de. Bu mesela siz hem anakım böyle. Bunlar hem kuzgu aman kurum böyle. Kirin salam etip koyun. Dokalasa biz şedde biz kanakam ama bu sefer telefon kılıyoruz. Gitlerim şedde kızlar şedde. Kemçiller yok ha. Salam bizi etkisin. Vaktin. Sağ olun. Haber salam. Ana, hurmatli yurttaşlar, koldan kelgancha harakat qildik. Endi ko'pchilik Madinaxonni o'zini so'rayapti. Biz Madinaxonni video qilib olishga mana ko'ryapsizlar. Umuman imkoniyat ham ruxsat ham berishmayapti. Chunki hozir reanimatsiyada holatlarini mana o'zlaring eshitdilar, onalardan bor gapdi. Mana onalarni o'zlari gapirib berdilar. Holatlari zo'r. Inshaalloh ko'pchilikda duosi ijobat. Inshaalloh duo qilib turinglar. Tez kunda bir yaxshi xabarlar eshitdim. Mana palataga olgan holatlarini ham xudo xolasa birgalikda ko'raylik. Yorug'izlar bilan shu bolajonimiz ham vatanga qaytib olsin. Inshaalloh kecha mana tug'ruqxonaga borib kelishdi. Xudo yordi onasini tug'ruqxonaga olib borib kelishdi qizlarimiz tekshiruvlardan o'tkazdirib, Alloh rozi bo'lsin qizlarimizdan ham. Seshanba kuni esa Arofatxon onamizni kelinlari kelyaptilar. Ya'ni yangi donor, Saidkamol akaning ayollari donorlik qiladilar. Xudo xolasa holatlari yaxshi hammamiz hammasiniki, kasallarimizning holatlari ichkari voy, qatga borsiz to'qun suron bir gaplashish imkoniyati yo'q. Mana o'zim keldim, qo'ldan kelgancha harakat qildim. Avvalo hamma-hammaga rahmat yana bir bor. Qo'ldan kelgancha eplayapmiz endi. Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan. Shu aksiyaga men karta raqamlarni qo'yib o'taman. Ya'ni Madinaxonni karta raqamlarini kim qancha imkoni bo'lsa qo'ldan kelgancha shu pullarda kamomatlari bor. Qo'ldan kelgancha shu Madinaxonimizga yordamingizlar ayamaysizlar degan umiddaman. Endi klinikadan xudo xolasa gostinitsaga qarab yo'l oldik. Endi mototuk-tukka chiqamizda gostinitsaga qarab yuramiz. Bro. Hello. Yasola. Lotus, Atel Lotus. How much? No, 18. 18 yes, we talk. Ha, 18. Okay? Mana 100 rupi dedim. 80 rupi beraman. Sen yo'q deyapti. Endi hozir mototuktikdan chiqib oldik. Lekin gastinitsaga qarab yo'l oldik. Azizlar, yana bir bor e'tibor uchun rahmat. Bu video mana shu Madinaxon qizimizni so'ragan barcha obunachilar uchun tayyorlandi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat. Bundan keyingi videolarda ko'rishguncha hamma-hammaga xayr qilamiz azizlar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Alloh rozi bo'lsin barchalaringdan. Rahmat hamma-hammaga.